Yolg'izlik. Uning qanchalik og'ir va sovuq ekanligini faqat boshingizga tushganda his qilasiz. Tungi sovuq ko'rpa, devorlarning sukunati va ayollik baxtiga bo'lgan tashnalik. Bu hislar meni shunday bir jar yoqasiga olib keldiki, ortga qaytishning imkoni qolmadi. O'sha kuni men shunchaki yordam bermoqchi edim. Shunchaki insoniylik qilmoqchi edim. Lekin o'sha begona uyning eshigi ortida meni nafaqat minnatdorchilik, balki butun vujudimni o'z domiga tortuvchi, aqlimni oluvchi olovli ehtiros kutib turganini bilmasdim. Bu mening hikoyam. Bu mening gunohim va bir vaqtning o'zida mening yashirin baxtim. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrdon muxlislar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga aytib beradigan hikoyam ko'pchilik ayollar yashiradigan, ammo ich-ichidan his qiladigan dardlar va ehtiroslar haqida. Bu voqea real hayotdan olingan bo'lib, undagi har bir hissiyot, har bir og'riq haqiqiy. Videoroliklarimiz keng tarqalishi va yanada qiziqarli hayotiy hikoyalarni o'tkazib yubormaslik uchun like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosing. Tayyor bo'lsangiz, qalbimning eng chuqur sirlarini ochaman. Meni ismim Farangiz. 1987 yilda tug'ilganman. Hozir o'tmishga nazar solsam, hayotim xuddi ikki qismga bo'lingandek: erim yonimda bo'lgan baxtli kunlar va u ketgandan keyingi bo'shliq. 2010 yilda turmush qurdik. Oila qurganda sevib, ardoqlanib kelin bo'ldim. Erim bank sohasida ishlardi, o'ziga to'q, madaniyatli, eng muhimi, meni ayol sifatida his qiladigan inson edi. Bizning tunlarimiz ertaklardek o'tardi, bir-birimizga to'ymasdik. 2014 yilda Alloh bizga shirinagina qiz farzand ato etdi. Baxtimiz to'liq edi. Lekin hayot kutilmagan sinovlari bilan keldi. 2015 yil. Bu yil mening hayotimda qora harflar bilan yozildi. Erim ishxonasida muammolarga duch keldi, asabiylashishlar, yetishmovchiliklar boshlandi. Oxiri kattaroq daromad ilinjida Moskvaga ishlashga ketishga qaror qildi. "Tez qaytaman, hammasi yaxshi bo'ladi", dedi u aeroportda meni quchoqlab. U ketdi-yu, meni yolg'izlik domiga tashlab ketdi. Qizim bilan ikkimiz qoldik. Kunduzlari ro'zg'or, bola tarbiyasi bilan chalg'irdim. Lekin tunlar. Oh, o'sha uzun va azobli tunlar. Yoshim endigina 30 ga yaqinlashgan, kuch-quvvatim to'lib toshgan payt. Erkak taftini, erimning quchog'ini sog'inib yashardim. Kunlar oylarga ulandi. Erimdan xabar bor, pul jo'natadi, lekin telefondagi quruq gaplar vujudimdagi olovni o'chira olmasdi. Men ayolman, menga mehr kerak, menga jismoniy yaqinlik kerak edi. Bu ehtiyoj asta-sekin meni qiynay boshladi. Ba'zan dushda o'zimni ovutishga harakat qilardim, lekin bu vaqtinchalik aldov edi xolos. Menga haqiqiy erkak nafasi yetishmasdi. Bir kuni ertalab odatdagidek qizimni bog'chaga olib ketayotgan edim. Havo biroz sovuq, taksi kutib turardim. Yonimizga oppoq, yarqiragan mashina kelib to'xtadi. Oynasi tushdi va ichidan kelishgan, nigohlari o'tkir, yoshi 35lardagi bir erkak qaradi. "Singlim, qayerga borasiz? Olib borib qo'yaman, baribir yo'lim shu tomonga", dedi u samimiy jilmayib. Nimadir meni tortdi. Balki uning ishonchli ko'rinishidir, balki charchoqlik. Rozi bo'ldim. Qizim bilan orqa o'rindiqqa o'tirdik. Uning ismi Umid ekan. Yo'l yo'lakay gaplashib ketdik. U juda muomakali, gapga chechan edi. Ko'zgudan menga tez-tez qarab qo'yardi va bu nigohlarda men allaqachon unutilgan, ammo juda tanish bo'lgan erkak qiziqishini ko'rdim. Yuragim g'alati dukillay boshladi. Bog'chaga yetib keldik. Qizimni tashlab chiqqunimcha u ketib qoladi deb o'ylagandim. Lekin chiqqanimda mashina o'sha joyda turardi. "Sizni kutib turdim", dedi u, "menga ayol kishining maslahati kerak edi. Onamning tug'ilgan kuniga sovg'a olishim kerak, didingiz yaxshiga o'xshaydi, yordam berolmaysizmi?" Bu shunchaki bahona ekanligini ich-ichimdan sezardim, lekin rad etolmadim. Biz Samarqand Darvoza savdo markaziga bordik. Birga aylanib sovg'a tanladik. U menga xuddi o'z ayolidek e'tibor berardi, hazillashardi. O'sha kuni u telefon raqamimni oldi. Shundan so'ng Telegramda yozishmalar boshlandi. Uning "Xayrli tong, go'zalim, kuningiz qanday o'tdi?" degan xabarlari mening zerikarli hayotimga rang kiritdi. Men bu e'tiborga o'rganib qoldim, bog'lanib qoldim. Yana bir kun u meni bog'chadan qaytayotganimda kutib oldi. "Farangiz", dedi u jiddiyroq ohangda. "Yunusobodda kvartiram bor edi. Ijarachilar chiqib ketgan, ozgina tartibga keltirish kerak. Yolg'iz o'zim eplayolmayapman, ayol kishini qo'li baribir boshqada, yordam berolmaysizmi? Keyin sizni uyingizgacha oborib qo'yaman." Yuragim bir xavfni sezgandek yo'q demoqchi bo'ldi, lekin tanam ha dedi. Biz uning uyiga bordik. Uy haqiqatan ham biroz tartibsiz edi. Men yengimni shimarib, u yoq bu yoqni yig'ishtirishga kirishdim. U ham qarashdi. Ish tugagach, choy damladik. Oshxonada kichkina stol atrofida o'tiribmiz. Havo yetishmayotgandek, oramizdagi masofa qisqarib borayotgandek edi. U menga tikilib qaradi. Ko'zlarida olov yonardi. "Bilasizmi", dedi u bo'g'iq ovozda. "Men sizni birinchi ko'rganimdayoq yoqtirib qolgandim. Maqsadim shunchaki do'stlik emas." Men hayajondan qaltirab qoldim. Men ketishim kerak, deb o'rnimdan turdim. Sumkamni olmoqchi bo'lganimda u chaqqonlik bilan kelib belimdan mahkam quchoqladi. "Ketma", deb pichirladi bo'ynimga. Uning issiq nafasi terimni kuydirib yuborgandek bo'ldi. Bir yil, butun bir yil erkak kishi menga yaqinlashmagan edi. Uning kuchli qo'llari, bo'ynimdan o'payotgan lablari meni dovdiratib qo'ydi. U qo'lini asta pastga, eng nozik joyimga olib bordi. U yerni qattiq bosib silay boshlaganda beixtiyor "Ah" deb yubordim. Bu shunday kuchli to'lqin ediki, oyoqlarim holsizlanib qoldi. Yo'q deyishga kuchim qolmadi. U davom etdi. Mening vujudim o'zini unga topshirishga tayyor edi. Kiyimlar birin-ketin polga tushdi. U meni ko'tarib yotoqqa olib bordi. Ko'kraklarimni shunday ehtiros bilan erkalardiki, men zavqdan hushimni yo'qotayozdim. Uning qarshisida yalang'och qolganimda u ham yechindi. Ko'zim uning a'zosiga tushdi va qo'rqib ketdim. U juda katta edi. Erimnikidan ancha farq qilardi. "Qo'rqma, hammasi zo'r bo'ladi", dedi u meni tinchlantirib. U ustimga joylashdi. Og'irligi, erkak hidi, kuchli nafasi. Hammasi meni mast qilardi. Avvaliga u ehtiyotkorlik bilan harakat qildi. Lekin uning o'lchami. Bu haqiqiy sinov edi. Bir yillik tanaffusdan so'ng bunday kattalikdagi narsani qabul qilish juda og'ir edi. U kirishni boshlaganda men chidolmay qichqirib yubordim. "To'xtang. Og'riyapti. Iltimos." Lekin u to'xtamadi. Uni ehtiros boshqarardi. "Chidagin, jonim, hozir o'tadi", deb u yanada kuchliroq harakat qildi. Og'riq butun tanamni qamrab oldi, yig'lab yubordim. Uni itarishga urindim, lekin kuchim yetmasdi. U o'z ishini davom ettirardi, meni butunlay o'ziga bo'ysundirib olgandi. Lekin birdan g'alati narsa sodir bo'ldi. U butunlay ichimga kirib bo'lgach, og'riq o'rnini tushuniksiz, ammo juda kuchli bir his egallay boshladi. Uning har bir harakati ichimni kuydirib, shunday bir nuqtalarga tegib o'tardiki, men endi og'riqdan emas, lazzatdan ingray boshladim. U tezlashdi. Men uning quchog'ida kichkina bo'lib qolgandek edim. Bu vahshiy, ammo shirin azob edi. Oxiri u qattiq siltanib, butun borligini ichimga to'kdi. O'sha issiqlik go'yo mening barcha dardlarimga malham bo'lgandek tuyuldi. Biz holsiz yiqildik. Men o'rnimdan turolmasdim. Og'riq va lazzat aralash holatda yotardim. Biroz o'tib o'zimga kelishga urindim. Tanam zirqirab og'rirdi. Men bu ishni xato deb o'yladim, uyga ketishim kerak dedim. Lekin Umid aka u to'ymagan edi. U yuvinib keldi-yu, meni yana quchog'iga oldi. Yana bir marta, dedi u. Men rad etmoqchi bo'ldim, og'riyapti, tegmang, deb yig'ladim. Lekin u meni erkalab o'z usullari bilan yana tayyorladi. Bu safar ham og'riq bo'ldi, lekin tanam unga o'rgana boshladi. Ikkinchi marta u bilan bo'lganimizda men og'riqdan ko'ra ko'proq zavq oldim. Terga botib, dunyoni unutib, faqat uning harakatlariga moslashdim. U meni dushga olib kirdi, yuvintirdi. Men o'zimni gunohkor, lekin qandaydir ma'noda tirik his qilardim. Uyga qaytish azob edi. Zo'rg'a yurib bog'chaga bordim, qizimni oldim. Uyga kirganda har bir qadamimda o'sha kunning esdaligi tanamda bilinib turardi. O'zimga so'z berdim, boshqa bunday qilmayman. Bu xiyonat. Bu gunoh. Lekin inson nafsi, ayniqsa ayolning ehtirosga bo'lgan chanqog'i yomon ekan. Oradan vaqt o'tdi. Jismoniy og'riqlar ketdi, lekin sog'inch qoldi. Uning quchog'ini, o'sha vahshiy ehtirosini yana xohlay boshladim. Biz yana gaplashdik. Endi men uning oldiga o'zim boradigan bo'ldim. Hozir biz tez-tez ko'rishamiz. U meni maza qildirib siylaydi. Biz ehtiyot choralarini ko'ramiz, lekin ichimda doim bir qo'rquv bor, homilador bo'lib qolmasmikinman. Erim bilsa nima bo'ladi? Lekin bu qo'rquv ham meni to'xtata olmayapti. Men bu olovli yo'lda davom etyapman. Azizlar, bu mening hayotim, mening tanlovim va mening fojiam. Erim uzoqda, men esa bu yerda begona erkakning issiq quchog'ida ovunib yashayapman. Buni oqlay olmayman, lekin tushunishingizni istardim, yolg'izlik va ehtiros ba'zan aqldan ustun kelar ekan. Balki kimdir meni qoralaydi, kimdir tushunar. Lekin bir narsani unutmang, ayol kishi gulga o'xshaydi, unga e'tibor va mehr suvi vaqtida berilmasa, u boshqa bog'lardan nam izlay boshlaydi. Hikoyam sizga yoqqan bo'lsa yoki sizda ham shunday fikrlar bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Bu hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, keyingi videolarda ko'rishguncha.